العلم يحفظ في الهيجاء حامله والله يرفعه وحيا وقرانا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه ومن اهتدى بهديه الى يوم الدين وبعد الله سبحانه وتعالى دام هذا biz hidoya darsimizni davom ettiramiz kimgaki agar vasiyat qilinsa u odam vasiyatni bilmasa unga vasiyat qilingan lekin o'zi bilmaydi vasiyatni hatto hatto tarikadan bir narsani sotib yuborsa fa vasiyun u vasiy bo'ladi valbaiz bai joiz bo'ladi vakilni sotishi joiz bo'lmaydi hatto u bilguncha vakilligini bilguncha demak bu yerda vakil bilan vasiyni ajratyapti vasiy bilmasdan turib sotib yborsa o'zini narsasini sotgan bo'ladi vakil bo'lsa u bilib sotishi kerak birov narsasini sotayotgan bo'lsa vakil qilingan ekanligini o'sha vakolat bilan sotayotganligini bilish kerak abu yusufdan naql qilinadi avvalgi faslda ham bo'lmaydi vasiy sur'atida ham bo'lmaydi vakilga o'xshab chunki vasiylik annal visoyata inabatun badal mavt o'lgandan keyin inobat noib qilish bu demak bu o'lgandan o'lishdan oldingi inobatga e'tibor qilinadi o'lishdan oldin uniki kuchga kirmaydi vahiy o'lishdan o'lgandan o'lishdan oldingi inobat qaysi vahiyal vakala vakolat o'lgandan keyingisi vasoyat mendan keyin molim sen si vasiy bo'lgin desa u vasiyligini bilmasdan turib sotib yuborgan o'sha bo'laveradi deyaptida masalan ba'zi narsalar bor ilm shart emas ba'zi narsalari bor odam o'sha bilishi shart emas masalan o'z uz o'zida ma'lum bo'lgan narsalar borda uz o'z o'zidan ma'lum masalan iddani ayol kishi bilishi shart emas bilmasdan iddasi o'tib ketib qolsa o'tib ketdi bo'ldi degani yoki bir xil narsa bor <laughs> iste'mol qilib yubordingiz siz birovniki deb o'ylab yuvdingiz o'zizniki ekan uni nima qilib kimdan olasiz endi uni o'ziznikiligini bilganingizda yemagan bo'lardingiz e o'zimniki ekanku bu yeb qo'yibman desangiz masalan o'tami o'sha yeganingiz o'tganda bilmay yedim men buni desa xuddi o'shanday demak o'shanga o'xshagan narsada bu ham inson bilmasdan turib bir narsani qilib qo'ysa hozir vasiy bilan vakilni shunday ajratyapti aimalar abu, de. yani, abu yusuf bo'lsachi yo'q ikkovi bir xil ikkovsiniki ham bo'lmaydi bilish kerak işte. ilm shart bunda deyapti ya'ni abu yusufniki o'sha nima ehtiyotliroq bunday qaraganda haqiqatdan bunday olganda odam bilmasdan bir narsani tasarruf qilsa amali qilsadeganday bilib qilish kerak o'zi aslida odam har bir ishni bo'lib ham birovni narsasi yana va vajhul farqi zohir zohir rivoyatga ko'ra zohirga ko'ra degani zohir va imom muhammadni abu hanifadan bo'lgan fatvosi naqli ya'ni bu zohir degani ana vasiylik bu xilofat bu xilofat ya'ni uni o'rniga qoladi vasiy degani mayitni o'rniga qolgan tasarruf qiluvchi deganidazm inobatni botil bo'lish zamoniga izofa qilinganligi uchun u qaysi zamon inobatni botil bo'lish zamoni qaysi zamon ha o'lim ya'ni u o'lgandan keyin inobat qilolmaydiku odam fal atava bu bilishga to'xtalmaydi tasarrufi varis xuddiki vorisni tasarrufiga o'xshagan voris mayit o'lgandan keyin voris tasarruf qilsa kimni molida tasarruf qilgan bo'ladi o'zinikida o'ziga o'tgan bo'ladi uammo vakolat bo'lsa bu inobat deyiladi bu asolatma ayni inobat bo'ladi Uh, manu anhuni viloyati turgani uchun chunki haligi odam tirikda bu vakilni bo'shatib yuborishi mumkin xohlagan paytda shuning uchun ham bu ilmga to'xtalinadi ilm bu ilmga to'xtalinadi ya'ni vakil qilayotgan ishini bilib qilish kerak bilmay qilsa vakilligidan bo'lmaydi bu bilmay qilsa vakilligidan bo'lmaydi ya'ni bilib qilish kerak o'sha qiladigan ishini buni sababi ya'ni vakolat ilmga to'xtaldi vasoyat to'xtalmadi dedikku haza degani shu ekan haza degani vakolatdi de ilmga to'xtagani shun degani nima degani ilmga to'xtaydi degani vasoyatni ilmga to'xtamaganini sababihu chunki agarda u ilmga to'xtasa ya'ni aqdul vakala ilmga to'xtalganda edi bilib qilsin e, de, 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 desak la yafutu nazar ya qudratil muvakkil muvakkilni qodir bo'lib turganligi uchun bu yerda foyda o'tib ketib qolmaydi ya'ni bu bilsin bilmasa qilmay tursin desa qilmay tursak foyda ketib qoladi emas o'zing tiriksanku o'zing qil deyiladi haligi muvakkilni o'zi bajarishi mumkin bu yerda va fil avval avvalgida bo'lsa u foyda o'tib ketadi nima uchun vasiyat qiluvchini ojiz bo'lganligi uchun nima uchun ojiz bo'ldi u chunki o'lgan u tasarruf qila olmaydi bu odam ho'p ollohu alam endi kimda kim odamlardan kimki unga vakolatni bildirsa uni tasarrufi joiz bo'laveradi ya'ni kim bo'lishidan qat'iy nazar kelib aytyaptiki masalan sen falonchani vakili ekansan aytdi shuni desa ha bo'pti bo'lmasa deb turib tasarruf qilsa joiz bo'lib ketaveradi u uchun albatta vakolatni yetkazish uchun ikkita nima shart emas ikkita adolatli odam olib kelib yo o'zidan shaxsan eshitish shart emas seni vakiling qilibdi ekan shu deb kim bildirsa demak bu bildirishda bu umumdan kelib chiqadiki xotinlardan eshitsa ham bo'laveradi degani o'zi hozir ko'proq xabarlar xotindan chiqadi ekanmasm chunki u bir haqni isboti u bir amrni ilzomi emas amirni ilzomi bo'lsa ekan u to'xta bu kim aytdi buni deb tekshirish kerak bo'ladi ammo bunda isboti haq bo'lsa haqni isbot qilish sen uni vakili bo'lding degan narsa hozir masalan hozirgi kunda vakil bo'ldi degan gaplarda umumiy masalan qonunchiliklarda bunda notarial nimasi bo'ladi tasdig'i mana meni vakilim degan vakolat albatta o'sha notarius tasdiqlagan odamni vakolati o'tadi bo'lmasa bir biridan o'tmaydi ammo shar'an bo'layotgan bo'lsa og'izdagi kalom bilan mana bu meni vakilim bo'ldi degan gap bilan o'tib ketaveradi og'izdagi gap bilan ancha ishlar osonlashib ketadida notariuslarga ish qolmaydi deyarlik ya'ni ancha ishlar osonlashib ketib qoladi bir og'iz gap bilan o'tib ketaveradi endi bu notarlar nima uchun chiqqan aldovlar ko'payib ketgani uchun inkorlar ko'payib ketgani uchun odamlar vakil qiladida yo'q men buni vakil qilganim yo'q edim deydi isbotlab bo'lmaydi bu buni o'tib ketgan qasam ichsangiz ichadi ana uni isbotlab bo'lmaydi odamlarni gapida nima qolmadi tutrug qolmadi shuning uchun keyin o'sha pechatlik bir ishonchli uh, bir jabhalar tomonidan odamlarga nima qilamiz deb odamlar mana shu manh qilib turib shular paydo bo'lgan shunaqa narsalar endi yani qaysi joyidir shariatga to'g'ri keladi aksar joylari shariatga to'g'ri kelmaydi muhimi biz tasavvur qilish uchun aytyapman men buni nahyu anil vakolatdan qaytarish bo'lmaydi hosil bo'lmaydi hatto uni yashhada indahu shahidan uni oldida ikkita odam guvoh o'tishi kerak yoki bo'lmasa bitta adolatli odam guvoh o'tishi kerak vakolatdan bo'shash uchun unga ikkita odam xabar berishi kerak sen vakolatingidan bo'shading deb yoki bitta adolatli odamdan agar bir fosiqdan eshitsa seni vakolating tugadi deb ishonmasdan qilib yuborsa bo'ladi u degani bu degani agar bir fosiqdan eshitib nima qilsa masalan moshinamni sotgin birovga berib yubordim u sotaman deb turguvdi keyin bittasiga aytdiki bor aytgin sotmasin vakillikdan bo'shatdim uni dedim men yuborgan odam bir fosiq odam fosiq odam borib turib sen vakillikdan bo'shading bo'ldi bugundan boshlab u aytibyubordi menga desa yo sen fosiqsanku seni gapingni olmayman deb tasarruf qilib yuborsa bo'ladimi shu gap bilan endi shu bo'ladi deyaptida bu abu hanifada sohibayn aytganki avvalu sohibayn aytganki birinchisi bilan ikkinchisi teng xabar yetib keldimi senga bo'ldi xuddi rasululloh aytganlaridek kayfa vaqat qiyil dedilarku bitta ayolni gapi bilan er xotin o'rtasi ajralib ketgan er xotin uyda o'tirganda bir tilamchi ayol kelgandan keyin so'ragan sadaqa beringlar deb bermagan bular nimaga bermaysizlar ikkovlaringni ham emizganmanku degan haligi ayol er xotinga qarab ey bu nima deyapti bu degan ikkovmizni ham emizgan deyaptimi degan er xotinni qanday emizgan bo'lsa qanday er xotin bo'lamiz bitta ayol aytyapti buni rasulullohga borib shunaqa deyapti desa ajral deganlar ajral deganlar u qanday meni xotinim u deganda kay qiil deganlar bo'ldi gap chiqdiku bo'ldi deganlarda ana shu emizdi degan gap emizdim degan gap chiqdimi o'shani e'tiborga oldilar haromlikni oldini olish uchun bu narsa o'shanda bitta gapini masalan vakilga borib bitta odam aytsa bo'pti s u sen aytibdi ekan shu aytgandan bekordan bekorga aytmagandir nima to'xtamaysan shunda deb o'zi tasarruf qilib boraveramiz qachon unga bir adolatli odam borib aytmaguncha sohibani aytyaptiki u farqi yo'q kim yetkazsa ham bo'ldi u yetkazgan hisoblanadi xabar borgan bo'ladi chunki muomalatlardan va bil vahidi muomalatlarda bitta odam bilan kifoyalanilaveradi muomalatlarda ho'p valahu abu hanifani annahu xabarun mulzim bu mulzim xabar ya'ni bu nima uh, annahu degani ya'ni azl vakolatdan uh, bo'shatish boru bu mulzim insonni bo'yniga qo'yadigan bir narsa fayakunu vajhin bir tomondan olganda shahodat bo'ladi ahadu shuning uchun ham shahodatni ikkita tarafini bittasi shart qilinadi ikki tarafini bittasi al adad adala u ikki tarafi bittasi adad bittasi adolat shuning uchun yo adad shart qilinadi ikkita posiq yoki adolat shart qilinadi bitta bo'lsa ham adolat behilafil avval avvalgisi unaqa emas deyapti ya'ni vakil qilish vakildan bo'shatish emas vakil qilish va bihilafi rasulil muvakkil va muvakkilni rasulini xilofi bilan muvakkilni rasuli chunki e, unda mana shulardan hech biri shart qilinmaydi muvakkilni rasuliga bitta qanaqa rasul bo'lsa ham bo'laveradi chunki uni nimasi iborasi mursil nimani mursilni iborasi kabi bo'ladi irsolga hojati borligi uchun haligi hozir bor sen ayt deb yuborgan odam boru kim bo'lishidan qat'iy nazar bu o'taverar ekanda ammo u boyagi xabarda xabar berayotgan odam aytyaptiki seni bo'shatgan edi deyapti de meni yubordi demayapti seni vakillikdan bo'shatgan deyapti bo'shatgan degan gapni de, olish kerakmi yo'qmi mana shu ixtilob bo'lyaptida sohiba nima deyaptia <laughs> olish kerak deyapti abu hanifa aytyaptiki yo'q adolatli odam bo'lsin yo ikkita odam aytsin ammo rasul bo'lsa rasul borib meni yubordi deb de aytsa uni olish kerak ekan ya'ni meni yubordi deb aytsa de qanaqa odam bo'lsa ham aytsa boyagi aytganimiz misolimizda u meni yubordi demay de ekanda de, xabar beradiki seni bo'shatgan men eshitguvdim yoki sen eshitmadingmi hali seni bo'shatdiku u deydi menga aytdi bor ayt dedi demaydi u odam o'shanday paytda abu hanifa rahimullohda o'shaado nimani shahodatni ikkita tomon shartidan bittasi shart deydi xuddi shu xilofga ko'ra agar mavloga quli jinoyat qilganligi xabari berilsa ishonishi shartmi shart emasmi shu xilofga ko'ra abu hanifa nima deydi adolatli odam aytsa ishonish kerak deydi yoki ikkita odam aytishi kerak deydi sohibanchi ishonavering deydida va shafiu shafiya ham xuddi shunday shafi aga kelib aytyaptiki seni shu haqing bor bo'lgan uyni uyni sotibdi dedi kimga sotibdi palonchiga sotibdi bo'ai sotgan bo'lsa desa indamasa bo'ldi shu paytda shu fahaqi bo'ladi bo'ladiu ya'ni shufha o'zi kimga sobit bo'ladi qanaqa odamga shua vataba sakrab turgan odam uchun degani ya'ni yu, sakrab yo nima sotadi men deb o'sha payti birdan qozixonaga jo'nash kerak o'sha paytda yo men haqqimni olishim kerak men sotgan bo'lsa deb endi bu odam eshitgandan keyin safar qilib yuborgan demak bilmai bilmovdim desa boshqa gap bilmadim desa bilmavdim desayetkdikku u uni gapini olmadim fosiq edi u desa abu hanifa mazhabi bo'yicha nima bo'ladi ha to'g'ri posiqnikini olmabdi ekan deyiladi sohibndachi fosiqmi boshqami sen si, eshitding bilding o'shani sen si, bilganingdan keyin u narsaga o'sha amal qilishing kerak edi deyiladi shundan xilofdan kelib chiqib natijalar ko'rinadi va bikru va bikrga bikrga xabar keldiki seni yerga berdi otang eshitdingmi deyapti o'sha xabar bergan kishi agarda fosiq bo'layotgan bo'lsa uni gapiga e'tibor bermay qo'yaversa sen eshitgan paytingda sukut qiluvding demak rozisan xabar kelgan paytda bikrga xabar kelgan paytda sukut qilsa va sukutuha va somatuha iznuha ya'ni sukut alomati rizo deydii bizda o'sha sukut qilsa rizo alomati o'sha uni xabari kelgan paytda jim o'tirishini o'zi rozi bo'lish degani jim o'tirishni o'zi rozi bo'lish degani va bizga hijrat qilib kelmagan musulmon odam ya'ni musulmonlar diyoriga hijrat qilib kelmagan musulmon odamga bitta odam borib xabar beryaptiki kuniga besh vaqt namoz o'qishing kerak ro'za tutishing kerak zakot berishing kerak xabar beruvdi u odam xabarini olmadi olmasa o'sha odam ya'ni keyin o'sha shariatdagi ahkomlarni qilish qazo qilib qilish masalan vojib bo'ladimi yo'qmi degan o'sha xilofga ko'ra bo'ladi abu hanifada adolatli odam bo'lsa qilish kerak bo'lmasa olish shart emas deydi sohiba kim bo'lishidan qat'iy nazar xabar berdimi olish kerak deydi hop bu boshqa masala yana qazoga tegishli boshqa masala agarda qozi yoki qozini amini bir qulni g'ulamolar uchun sotsa ya'ni g'ulamolar bu deganiki bir odam o'ldi uni katta bu yoqda qarzlari bor ko'p odamlarda bir o'nta odamdan qarzi bor qarzimizni o'ndirib bering deb qoziga kelgan paytda bu odamdan bitta qul qolgan masalan qozi o'sha qulni bozorga sotib pulini mana ularga bo'lib berish kerak proporsiya qilib o'sha paytda pulni qozi haligini sotib pulini oluvdi pul yo'qolib qoldi yoki qozini amin qozir o'zi bozorda yurmaydiku qo'y yetalab birovni qarzini to'layman deb odam jo'natdi masalan odam jo'natuvdi o'sha odami shunaqa qiluvdi qoziga keldi pul yo'q qoldi dedi sotuvdim pulni o'g'irlab ketibdi dedi masalan endi kim to'laydiendi buni qarangki undan tashqari yana hali bu hammasi emas qulni ham egasi boshqa chiqib qoldi haligi <laughs> sotilgan qulni sotilgan pul yo'q qul <laughs> birovga o'tdi endi g'arimlarga nima beradi endi endig'arim nima nüme... hozir undan ham yomoni bor bu yoqda qarab turing lam yozman bunda o'sha boyai amin to'lamaydi u amin ham qozi ham to'lamaydi amin ham qozi ham amin al qozi -kazı, chunki qozini amini qozini maqomida turgan odam degani amin al qozi degani qozi degani u chunki qozini aytgan gapini qozini aytgan ishini bajaryaptida bu odam shuning uchun ham o'zini qoziday tutadi unaqa odamlar qozi bo'lsa imomni maqomida ya'ni xalifani o'rnida turgan odam shuning uchun qoziga bepsandlik qilib gapirgan odam xalifaga bepsandlik qilib gapirgan bo'ladi xalifaga gapirgan odam butun musulmonlar jamoasiga qarshi chiqqan bo'ladi vaulardan har biri ulardan hech birisiga zamon yetmaydi ya'ni xalifaga ham qoziga ham qozini aminiga ham zamon ularga tegishli bo'lmaydi nima uchun agar ularga to'laysan deyaversa bu omonatni odamlar qabul qilishdan o'tirib olmasligi uchun ya'ni hech kim qabul qilmay qo'yadi qozini boshi balodan chiqmaydida bunaqa pробleмаlar har kuni bo'ladi har bu bo'lgan muammoga qozi keyin to'lab beraversa qozi to'lab ber qayerdan to'lab beradi hech kim qozi omay qoladi keyin qo'y boshi og'riqdi deydida keyin o'shandan keyin huquq huquqlar zoyi bo'lib ketadi va mushtariy bu yerda kimga qaytadi endi sotib olgan odam haligi sotib olgan odam uni narsasi ketib qoldiku mana bir odam o'ldi o'lgan odamni quli qoluvdi buerda g'ulamolarni foydasini deb turib haligi amin olib borib turib uni umidga sotuvdi umiddan pulni olib kelayotgundi pul yo'qoldi pul yo'q shunday bo'lib turgan paytimizda keyin umiddan kelib turib abdurahmon keldida bu qul meniki edi deb bayonot bilan qulni olib ketdi endi umid pulni kimdan oladi haligi menga menga to'lagan pul bor ediku pulni kimdan oladi desa kimdan oladi deyapmiz g'ulamolardan taqsirlab pul yig'ishtiringlar <laughs> deyiladi sizlarni deb bitta pul yo'qolib ketdi deyiladida sizlarni deb bitta pul yo'qib ketdi o'sha o'lganni ustiga tepgan deb mana shuni aytadi ham ular qarzini ololmay yuruvdi yana qarzini olishdagi mana bunaqa muammo ham boshlandi o'sha e, mushtariy g'ulamolarga keladi pulimni beringlar deb chunki bay vaqiun lahum ularni foydasiga bo'ldi al bil lg'u mana shuyerda hozir shu qoidani qanday qilib aytamiz al g'umu bil g'urmi deymizmi yoki aksimi fazliddin ya'ni g'unum qani <laughs> bu yerda kelsa kimga kelaydi o'sha g'arimlarga keladida foydani kim olaydi g'arimlar olaydi demak foydani sizlar uchun bo'layotgundimi bu ish

mahjurun alayhiga qaytib bo'lmaydi endi unga hajr qilingan odam kimni oladi u mahjurun alayhiga qaytib bo'lmasa mahjurun alayhiga qaytib bo'lmasa kimni oladi saiddan oladimi hajr qilingan qul masalan bir borib bir narsa qilib keldi sotib keldi o'sha pul yo'q endi pulni kimdan oladi o'sha qulni nimasiga albatta saiddan oladi agar said to'lamayman desa qulni raqabasiga keyin nima qiladi taalluq topadida shuning uchun ham ularni g'oramolarni talabi bilan sotilinadi qodi al vasiya bi lil agarda qozi vasiyga g'oramolar uchun sotishga buyurgan bo'lsa vasiyga ya'ni g'oramolarga berasan shuni mana senda turgan o'likni narsasi bor ekan uni qarzlari bor ekan o'sha qarzdorlarga qo'lingdagi narsani sotib yuborda berbubor deyapti vasiyga aytyapti qozi keyin u narsani egasi chiqib qolsa a yoki qabizdan oldin o'lib qolsa kim o'lib qolsa vasiyda vasiy qabizdan oldin o'lib qolsa vado al malu hop vado al malu va mol zoyi bo'lsa roja al mushtari vi mushtariy vasiyga chunki u mayitdan noib bo'lib aqd qilyapti oqitga qaytish mumkin bu yerda <imkanabii> agarda mayitni nomidan qozi qo'ygan bo'lsa ham bu qozini noyibimi vasiy yo'q bu kim bu mayitni noyibi kim qo'ygan uni qozi qo'ygan qozi qo'ygan bilan lekin bu kimni noibi mayitninoib qaytish mumkin unga borib undan o'ndirib olsa bo'ladi xuddi o'zi sotgandek bo'ladi xuddiki buni o'zi sotgandek bo'ladi ya'ni bu e, xuddiki mayitni o'zi sotgandayda hayot paytida ya'ni o'shanda huquqlar kimga qaytadi o'sha mayitni o'ziga qaytadi bu yerda ham xuddi shunday chunki qozi uni qo'ygan mayitdan noyib qilib qo'ygan o'zidan emas bu qozini noyibi emas mayitniki bu demak noibni aqdi xuddi mana a ai aqdi kabi bo'ladi demak bu xuddiki o'sha mayit odam tirik paytida qilganday bo'ladi an nima bo'ldi bo'lditushunarli keyin u narsani egasi chiqib qolsa a ha qul qabizdan oldin o'lib qolsa ha matal abdu ana shu o'sha qul agar qabizdan oldin o'lib qolsa bu nima pulni kimdan oladi deganda mushtariy mushtariy pul berib qo'yganda o'sha pulni kimdan oladi deyapmiz vasiydan oladi al endi vasiy bo'lsa kimni oladi yana g'urlamolar baribir gulamolarga boshiga kelib kaltaksina ekanda endi boya to'g'ridan to'g'ri keluvdi haligi odam endi bu через vasiy keladi ular vasiydan oladi vasiy kelib turib bundan oladi vasiy g'uramolarga qaytadianahulaum chunki u vasiy kim uchun amal qilyapti g'uramolar uchun amal qilyapti agarda mayitni bir moli zohir bo'lib qolsa bir joyda g'arim unda o'sha dayni bilan o'shanga qaytadi ya'ni moli zohir qolsa g'arim endi g'arim nima qiladi desak mayyitni moli chiqib qolsa o'shandan undirib oladi eshitib qolsa bir joyda uni moli bor ekan deb ketdik falon joyda uni moli qolib ketgan ekan deb o'sha joydan borib undirib <okesunting> olaveradi bo'lmasa qiyomatga qolib ketadi bu narsa yo'q olishni iloji yo'q bu narsa va yana aytishganki aytish mumkin haligi to'lagan yuz bilan ham qaytadi qanaqa yuz yuz o'tmadi a bu yerda hechami chunki mayitni ishida unga yetdi buvasiy vasiy haligi o'zi to'lagan yuz so'mi bilan ham qaytadi chunki unga mayitni ishida unga yetdi ya'ni orada bu sarf xarajat qilgan bo'lsa allohu alam orada sarf xarajat qilgan bo'lsa o'sha sarf xarajat qilgan pulini ham e, beringlar deb boradi mayitga tegishli bo'lgan narsa deydida bunivallohu alam allohu alam bu miya degani o'sha yo'ldagi xarajatlarda bu xarajatlar chunki bu xarajatlarni ham shuni deb qildi xarajatlarni ham shuni deb qildi shuning uchun qaytsa bo'ladi degani shu mana shu lari bilan hidoya mashhurda bu kitob ya'ni topib olish kerak ko'p narsalarni sharhlardan nimalardan chiqadi bo'lmasa uyoqdan bu yoqdan kelgan gaplari gapni o'zidan silliq chiqib ketib qolmaydi val varisvaris agarda u uchun sotilsa voris uchun sotilsa voris yosh bolalar bo'lishi mumkin vasiy uni sotadi masalan o'shanday bo'lsa u xuddi g'arim o'rnida bo'ladi ya'ni chunki bay kim uchun bo'ldi shular uchun bo'lyapti xuddi g'arimni o'rnida turadi chunki agarda tarikada dayin bo'lmaydigan bo'lsa aqd qiluvchi o'ziga amal qilgan bo'ladi agar tarikada dayin bo'lmaydigan bo'lsa aqd qiluvchi kimga amal qilgan bo'ladi aminan lahuia lil varis lahu degani lilvaris aqd qiluvchi kim hozir bu yerda vosiy amal qiladi kim uchun amal qilyapti lahu lil varis varis uchun amal qilgan bo'ladi demak huquqlar vorisdan ketishi kerak bo'ladi al g'urmu bilg'umi shu ollohu alam